nosozliklar to'g'rilog'imizcha o'zim haqimda gapirib beraman. Shifokor bo'lganim bois insonlarni salomatligi, psixologik salomatligi haqida juda ko'p o'ylashga majbur bo'lamiz. Chunki inson kasal bo'ladi. Kasal bo'lganda uni o'sha kasal bo'lishiga olib kelgan omillar, charchoqlar, stresslar haqida juda ko'p fikr yuritishga majbur bo'lganmiz va shu orqali men psixologiya ilmiga kirib keldim, psixoterapiya ilmiga kirib keldim. Men psixoterapevt, psixolog, sizning oilangizni, siz va sizning oilangiz loyihasida har bitta oilani ichki muammolarni yechishda ishtirok qilayotgan psixologiz Zebinza Ahmedovaman. Xush kelibsizlar vebinarimizga. Mana hozir mehmonlarni kutib olish vaqtidamiz va biz YouTube tarmog'i orqali savollarga javob beraman. Hamda Instagramdan kelayotgan savollarga javob beraman. Facebook ijtimoiy tarmog'ida to'g'ridan-to'g'ri efirdamiz. Assalomu alaykum, hurmatli Facebook do'stlar. Instagram ijtimoiy tarmog'i qatnashuvchilari, assalomu alaykum. Har bitta meni eshitayotgan farzandini yaxshi o'qishiga qanaqa qilib erishsam ekan degan savollar bilan murojaat qilayotganlarga psixologiya ilmi siz uchun. Savollaringizga bugun javob beraman. Farzand nimaga o'qimaydi? Farzandingiz yaxshi o'qishi qanaqa omillarga bog'liq? Har doim ham ota-onani farzandiga bolam yaxshi o'qigin, yaxshi o'qimasang bo'lmaydi. Yaxshi o'qimasang ana ko'chadagi ko'cha supuradiganlarga aylanib qolasan yoki yaxshi o'qimasang sen hech kimga kerak bo'lmaysan degan qo'rqituvchi gaplar farzandga qanday ta'sir qiladi deb o'ylaysiz? Yoki buyuk inson bo'lishing uchun faqatgina o'qishing kerak, boshqa yo'li yo'q deb farzandingizni buyuk inson bo'lishini tushuntirishingiz unga qanday ta'sir qiladi deb o'ylaysiz? Yoki farzandingizni bugun qiynalishlaring ertangi kundagi yaxshi yashashingga sababchi bo'ladi degan falsafiy fikrlaringiz bolaga ta'sir qiladi deb o'ylaysizmi? Umuman olganda farzandingiz yaxshi o'qishi uchun nimalar qilishingiz kerak bugun bilan shu haqda? YouTube tarmog'ida savollarni kutib qolaman. Har bitta savolga batafsil javob berish niyatidaman. Bizga savol bering, ularning farzandingiz nimaga o'qimayapti? Nima deb o'ylaysizlar? Meni eshitayotganlar plus bosvaringlar, eshityapsizlarmi meni? Mani yaxshi eshityapti. Mani yaxshi eshityapti. Facebook yaxshi eshityapti. Instagramda yaxshi eshitilyapti. Shunaqami? Zoomdagilar yaxshi eshitilyapti. Plus qo'ydinglar, ko'rdim.
Рахмат. Шымкентте алан келиш салам. Алан келиш салам силарга, хурматли шымкентликлер, Қозоғистондагилар. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Бізні, демек, Қозоғистонда, Тожикистонда, Қырғызстонда, Өзбекистонда хам күзетіпті. Бұл жүдеем қуанышлы. Сіздерге өзім хақымда мәлімет беріп, сіздерге тәкліф қыла деген кітаплар хақыда хам айтмақшыман. Мәне мамуаны қандай еч керек деген кітап. Бұл прикладной психология дейләді, яғни мамуаны ечеш технологиясы бар өзі. Мамуаны шекелендіріп, жұны түшіну алыш, оңге ресурс сиғыш, жүдейім әжайып. Хотырасы паст, хотырасыда қиналышлары бар фарзантлар үчін, нафақат фарзантлар үчін, хатта юристлар, юзіні таныш, юзіні еслап қалыш үчін, матерларыны еслап қалыш үчін, юрларыны, марузаларыны еслап қалыш үчін. Жүде яқшы кітап, мәне мәші кітап үшіде инсанын юзларыны еслап қалыш қақыда Аллахыды айтып өткен мән. Фарзантыңыз әгер өзіге ишансыз болса, өзіңге ишан номлы кітап, бұл 12 яштан 16 яш кетсе бөген боларыны өзіге ишанчыны пайда қылыш үшін. Мен әжірәшмеймен айлаларымыз үшін. Эрдек терапия, бақча психологлары, мәктәп психологлары, фарзантыға психологиясыны тұғырләш үшін. Психологик, психотерапевтик эртеклер айтып беріш хақыды өзілген. Жүдейім әжірәйіп кітап. Тәрбиясыз тәрбия, яғни тәрбиядегі муамуалы тәрбиялар хақыда айтылген. Фарзант тәрбиясының мүрәккеп қолетлерді психолог мәслахаты, бұны қам тәкіліп қыламан сілерге. Сізіні бақытлы қыладыған инсан кім? Мәш кітапты оқысыз, албатты, түшіні оласыз, сізіні кім бақытлы қылар екен? Бір көзізге қарай. Маши инсан сізді бақытлы қылады, өзіңізді бақытлы қыла аласыз, маш қақты. Кішкене балалардағы қатты қорқулар. Фарзантыңыз қорқыпты ма? Немеден қорқыпты? Шу қақты. Мақсат қойыш, бүгінгі дәрісіміз, бүгінгі вебинарымыз мақсат қойыш қақыда хан болады. Машу мақсат қойыш қақыдағы анық көрсетмелер бар. Ойлы дипломатиясы. Албатта дипломатия ілімі нафақат сиясатчылар, нафақат политологлар, нафақат дипломатлар. Ойланы рахбарлары үшін дипломатия ілімі керек, бұл шуқақты. Айнықса ойланы қандай башқарыш керек деген кітап, сіз азызларымға қар тарафлама көмек берады. Ақылы қатын болшы қойдалар, бұл мәні бірінші кітапларымдан бірі. Жүдейім яқымлы, деп саплима өзім, чүнкі өзім ұшы қуанын қойдаларға рөя қылыш үшін шы кітап езгенмін. Ва, яна, ондан ашып кітапым қазы олдым дейуғы екен, қамсыларының вақтларының омасылығы үшін бола тәрбиясы қақыды сауаларға жауап беремін. Ассалам алейкум. Нема қылы мәслахат дейіз керек кітапларыңызды қайттан өсей болады. Бұл қақты анық малымыт берамыз. Өзбекистанның барчы дүкенлерді сон ішінде кітапларым бар. 26-та қазір кітап тапшыз мүмкін. Яқында чыға деген кітаплар. Немеге инсан сейіп қолады, немеге инсан қиянат қылады, болыңыз неге кепірмей апты деген кітап. Гиперфаал болы, яғни болы әгер гиперфаал болса, нема қылыш керек, маш қақты қам, қамды вахимада психолог мәслихаты деген кітаплар яқын күнлерде чықыш арафасыда. Сіз әзіларым сөре еткен кітап, бұқаролік Шарифа қақыдайды, психологдан бір хикая кітабы қам, ақыр кетсе
yozilish arafasida sizlarga uni ham taklif qilaman. Endi farzandingiz nimaga o'qimayapti? Farzand o'qimasligini juda ko'p omillari bor. Umuman olganda farzand ilm olishga qachon tayyor bo'ladi? 6 yoshda ilm olishga tayyor bo'ladimi, yo'qmi? Ba'zan farzandni maktabga tayyorgarligi 6 yoshda tayyor deb o'ylaydi ota-ona. Ammo butun dunyoda farzandni ilm olishga layoqati 7 yoshdan ekanligi eksperimentlarda ko'rib chiqilgan. Va bolani sog'lomlik, ya'ni uni suyagini, bolani suyagini baquvvatligi 7 yoshdan paydo bo'ladi. Va farzandingizni maktabga tayyorlash bosqichidan boshlab bolani maktabda yaxshi o'qishi yoki yomon o'qishi shunga bog'liqdir. Ya'ni maktabga muhabbat paydo qilishdan boshlanadi. Farzand maktabga borayotganda qo'rqmay borish kerak. Maktab farzandga bir qandaydir bir baxt o'chog'i, baxt kalitini beradigan joyga aylanishi kerak. O'rtoqlashishdan, kommunikatsiyadan, ustozlardan, ular bilan muloqotga kirishdan qo'rqmasligi kerak. Farzandingiz maktabga borganda ikki olishdan qo'rqitish, o'qituvchining oldida uyalib qolishdan qo'rqitish, o'quvchilarga qandaydir bir solishtirish, boshqa o'rtog'ing besh olibdi, sen besh olmabsan, boshqa o'rtoqlaring yaxshi o'qisa men sharmanda bo'lib qolaman degan gaplarni o'zidanoq siz bolangizni maktabda yaxshi o'qimasligiga zamin yaratib qo'yasiz. Ya'ni birinchi sharti bolani yaxshi o'qishini birinchi sharti bolani maktabga muhabbatini paydo qilib, qo'rqmasligini paydo qilib, maktabdagi sharoitdan uni qiziqishlari, uni o'ynashi mumkinligi, och qolmasligi, maktabda uni hech kim urushmasligi, uni ustidan hech kim kulmasligi, o'rtoqlari bilan raqobatga emas, hamkorlikka, do'stlashishga borayotganligini tushuntirib bolani tarbiyalash kerak. Endi kimlardir aytishyapti mana bu yerda. Shoh Baymakova. Meni qizim unchalik qiziqmaydi, e'tiborni bir joyga joylay olmaydi, dars qilish vaqtida xayolini bir joyga jamlay olmaydi. Doim yonida turib qarab turish kerak. Sabab nimada? Farzandni diqqatini bir joyga jamlay olmasligi bu giperfaollik belgisi hamda xotirasi sustligi belgisi ham bo'lishi mumkin. Farzandda bir qandaydir bir shamollash kasalligi yoki o'ta kuchli charchoq bo'lishi ham uni diqqatini jamlay olmasligiga olib keladi. Ammo sizni hozirgi bergan savolingizdan kelib chiqib shuni aytamanki, farzandingiz diqqatini jamlay olmasligi bu giperfaollik belgisi. Ya'ni giperfaol bolalar 10 minutdan ortiq mana bir joyda o'tira olmaydi. Dars qilayotganda ham fikr chalg'ib ketadi. Endi bittasini tushuntirib beraman desangiz, u boshqa narsaga fikr chalg'ib, nima dedingiz? Nima demoqchi edingiz dedi. Qattiqroq urushadigan bo'lsak, bo'lsangiz impulsivlikni yo'qib oladi. Impulsivlik degani shu og'ziga kelgan, o'ylab ko'rmagan gaplarni gapirib javob berishni boshlaydi. Farzandni maktabda yaxshi o'qishini ta'minlamoqchi bo'lsangiz, o'zini imkoniyatidan kelib chiqib, unga yuklama berish kerak birinchi vaqtlarda. Ya'ni nimani eplay olgan bo'lsa, ana shu eplay olganiga nazarimizni qaratishimiz kerak. Bola yaxshi dars bajarganligini bir necha marta qaytarish kerak. Bajara olmagan joyini esa birga-birgalikda bajarish kerak, ammo tanbih, minnat qilish, ustidan kulish, boshqalarga solishtirish farzandingizni o'ziniga ishonchsizligini paydo qiladi. Shuning uchun hurmatli Shoh Baymakova,
Uzr, men doğru okudum. Nima isminizi? Sizin farzandınızda impulsivlik var. Bunu bir de yolu siz sabırlı olup, oyun tarikası da. Yani okusunu bir baktıp, oyun deyip, oyun deyken de kanaka oyun buluş gerek. Uşanı bacarı aldın, bacarı aldın, bir gelikte bacardık deyken oyun buluş gerek. Yani mektep dersi oyun mu kaldı mı deyken, savol beretkenlere buluş mümkün. Yani bolaga bunu bir konak konak bir vaziyat sıfatı da aytib o'tishingiz kerak. Bizni Rossiyadan ham kuzatishyapti. Assalomu alaykum, hurmatli rossiyalik o'zbekistonliklar, hurmatli rossiyalik o'zbek millatdoshlarimiz, dindoshlarimiz assalomu alaykum. Juda ham sizlarni men tinglayotganlaringdan xursand bo'lib ketdim. Ayniqsa o'sha o'zbek bo'lib rus maktablarida o'qishga qiynalib, o'zini uddalay olmagan bolalarga qanaqa qilib motivatsiya berish haqida ham bugun gaplashib o'tamiz. Sayyora Avazova savolim javobsiz qolyapti debdilar. Opajonim, o'ziga o'g'lim o'ziga ishonadi, lekin men unga ko'proq o'qishni taklif qilaman. Biroq o'g'lim faqatgina kompyuterda o'tirishni yaxshi ko'radi. Ish buyursam jahl bilan qiladi. 15 yoshida hozir qo'rqayapman. Hozir biz bu savolingizga javob beraman. Hozir maktab davrini aytib o'tdim, ya'ni maktabga qiziqishni aytib o'tdim. O'smir yoshiga endi yetib kelamiz, xo'pmi? Hozir boshqalar chalg'ib ketmasligi uchun maktab davriga, maktabda maktabga borish davrini aytib o'tdim. Maktabga farzandingiz borayotgan paytda maktabni bir jonajon, yoqimli, u joyda qo'rqmaydigan o'rtoqlar kutib turadigan ustozlar, bolani jon dili bilan yaxshi ko'rib qabul qiladigan bir joy, maskan deb tushuntirishingiz kerak. Bola bolaga endi sen maktabga boryapsan, maktabda seni agar uydagi qiliqlaring ketmaydi, maktabda seni ustingdan kulishadi yoki diplomiya qolsang ikki baho olasan deb qo'rqitish hech narsaga to'g'ri kelmaydi. Bu usulni qo'llamang. Endi maktabga bordi deylik. Maktabga borganda birinchi sinf adaptatsion sinf hisoblanadi. Ya'ni birinchi sinfda faqat adaptatsiya, maktabga moslashish va shu bilan birga dars qilishga moslashish jarayoni bo'ladi. Ustozlardan kelayotgan ma'lumotlarni yodlab qolishga moslashish jarayoni bo'ladi. Shu moslashuvda siz farzandingizni ilm olish shunaqa bir mashaqqat, ilm olish bir qo'rqinchli, ilm olishda boshqalardan ustun bo'lmasang bo'lmaydi degan shiorni bolangizni qo'rqinchiga aylantirib qo'ymasligingiz kerak. Umuman olganda raqobatli ilm olish bolalarni bir-biriga raqobatchi bo'lib, ya'ni qandaydir bir tarzda biz ming xohlaganimiz bilan qandaydir bir yaxshi havasni xohlaganimiz bilan bolalar buni hali epla olmaydi. Yaxshi havas qilib bir-biriga qara olmaydi. Mendan past ekanman, u mendan tepa ekan. U uning xotirasi yaxshiroq ekan, meni xotiram pastroq ekan. Men yaxshi tushuna olmas ekanman, boshqalar mendan yaxshiroq tushunar ekan. Ustozimiz boshqalarga 5 baho qo'yar ekan, men esa 2 baho qo'yar ekan degan holat paydo bo'ladi. Nima qilish kerak? Umuman olganda farzandlarni o'zini kechagi yutug'iga bugungi yutug'ini moslash, nima deydi, solishtirish to'g'ri yo'l hisoblanadi. Ya'ni butun sinf do'st, hamma bir-biriga do'st. Hamma bir-biriga o'ziga yarasha baho qo'yadi. Ustoz ham hammaga baho qo'yish mas'uliyatiga mas'uliyatni zimmasiga oladi. Lekin bu sinfda hech kim bir-biriga dushman emas. Hech kim bir-biriga raqobatchi emas. Raqobat qiladigan bitta inson bor. Bu o'zingiz. Ya'ni kecha qanchalik bajara oldingiz, bugun qanchalik bajara oldingiz degan
концепция болуш керек дарс жараёнида. Яъни бола кечаги кунидан бугунги куни муваффақатлироқ эканлигини, кечаги хотирасидан бугунги хотираси муваффақатлироқ эканлигини, кечаги досга чиқиб гапиришидан бугунгиси яхшироқ эканлигини ҳамма бир-бирига бугун жуда ҳам яхши гапирдинг, бугун жуда ҳам кечагидан кўра яхшисан деган концепция тўғри концепция ҳисобланади. Тўғри йўл ҳисобланади. Энди рақобатли йўл эса ўша 2 олган фарзандларни 5 олган фарзандларга қараб ўзини паст сезиши. Баҳоланки кимдир математикадан яхши билса, кимдир она тилидан, кимдир эса чиройли ёзишдан, кимдир эса шу 1-синфда бўлса ҳам чизишдан қандайдир ютуқларга эришган бўлиши мумкин. Ва бутун синф бир жамоа бўлиб, ҳар битта болани ўзига хос индивидуаллигини ҳурмат қилишни ўргатиш керак устозлар. Энди психологлар ҳам шу мактабдаги рақобат, синфдаги рақобат ўзи билан болани ўзи билан ўзи рақобати бўлиши керак. Яъни кечаги кундаги эришган ютуқларини бугунги кундаги эришган ютуқлари устунроқ келиш керак. Ва ҳар битта бола ўз масъулиятига эга бўлиш керак. Энди бу дарс ўқитувчи баҳо қўйиш учун, ота-она уни назорат қилиш учун ўрғатиб туриш учун эмас, бола илм олиши учунгина бўлиш керак. Ва илмни қачон ишлатиш учун бола тушуниш керак. Бунда Блум таксономияси деган назария бор, яъни бола аввал ётлайди, ётлаганини айтиб беради, айтиб бергандан кейин уни ҳаётда қўллайди ва қўллагандан кейин у ўша билимни ҳаёт дастурига айлантиради. У нима бўлишдан қатъи назар? Шериёдлаш бўладими, математика бўладими, биология бўладими? Уни ҳаётда қўллаш учун ўқиш керак. Болангизга мотивация берар экансиз, умуман танқид ҳақида ҳам ўйлаб кўришингиз керак. Ота-оналар ва устозлар болани танқид қилганда, уни шахсиятига тегиб танқид қилишади. Сен лапашенсан, сен дангасасан, сен нуноқвойсан, сен қачон бир ақл кириб ўқисан? Ўзи яхшигина боласан-ку, нега ўқимайсан деган уришга, айблоўга кириб кетиб қолишади. Танқиднинг қуйидаги шартларини, яъни муваффақиятли танқиднинг қуйидаги шартларини билиб олишингиз керак, ҳурматли азиз устозлар ва азиз ота-оналар. Танқид аввало 5та мақтовдан, мақтов эмас, тан олишдан иборат бўлиш керак. Яъни фарзандни эришган ютуқларини 5тасини тан оласиз. Математикадан мана шу ютуққа эга бўлдингиз. Рус тилидан бирам чиройли шеър ёдладингиз. Физкультурадан югуриш бўйича жуда ҳам яхши ютуққа эришибсиз. Мактабдаги хулқ-атворингиз ҳақида жуда ҳам чиройли гаплар эшитдик. Дегандан кейин ўринли танқидни айтиш керак. Унда аввало ўзингиз ҳақингизда айтиб беринг. Яъни аввал тан олиш бўлди, фарзандингизни ёки ўқувчингизни 5та яхши тарафини тан олдингиз. Ундан кейин ўзингиз ҳақингизда айтиб берсангиз бўлади. Мен ҳам болалигимда бироз қийналганман, бироз ўзимни нуноқлигимни сезганман. Кейин мана шу йўллар билан ўзимни тутиб олганман деб storytelling деймиз, яъни сизда ҳам шунақа воқеа бўлганини ҳикоя қилиб берганингиздан кейин уни қайси қилиги, қайси сифати тўғриланиши кераклиги ҳақида айтиб беришингиз керак. Яъни шахсиятига қараб эмас. Сен яхшисан, сенинг мана бу қилиғинг, мана бу ҳолатинг тўғриланишга лойиқ, ўша мақсадга айланиши керак деб айтишингиз керак. Боланинг шахсиятига тегиш боланинг шахс сифатида емирилишига олиб келади. Яъни бола мен ичким эмас эканман. Мени бир камситилган,
бір кемтек, бір ремонт талап, енді инсан екенмін деп, өзіге пас баға берісті башлайды. Қачан ке сіз шақсиятыны тан алып, сен жүдем яқшы инсансын, мен сен яқшы көрімін, сенің қама қабілетің мавжуд, пақат кені ұшы қабілетіні ішлетіп ебарыш үшін, мана шу қат-қарекетлер керек, ва мен сені албатта бұ қат-қарекетлер енді тұғылау алышты. Яғни, ілімге құрмат, ілімні вақтыда алыш, сауал бері алыш, түшінмегенде қайта сұраш, үйге келіп бұны қайтарыш, дарсыларыны вақтыда бәжәріш, ва нема үшін бәжәргенлігіні өзіге қысабат беріп, назарат қылыш. Мана шу тетмекетлігіні фарзантызге өргеті барышыз керек. Бұнда фарзантызны ирода мәлекесі пайда болады. Өзіні өзі назарат қылыш мәлекесі пайда болады. Фарзантызды өзіні құрмат қылып, өзіні ершкен ютықларыны бошқаларға салыштырмаген қалды. Құрмат қылыш қабілеті пайда болады. Фарзантызны өзіге болген ішанчыны пайда қылышны өзі мотивациядыр. Енді мотивация сөзіке келеміз ба? Мотивация неме деген? Бұрын бір қатты қарекетіні бажарыш үшін, ұшаны қарекетлендіру үші күш мотивациядыр. Яғни мотивация, мәне бітті алдызге мақсат қойдыз, ұшаны бажарыш үшін күш келеді. Ана шу күшіні иродави мәлеке күшіні біз мотивация деп әттейміз. Енді мотивация ікіл болады. Ічкі мотивация, яғни инсан бола оқушы өзіден келіп шықты. Шу ілім немеге кереклігін, оны ілімді оқығаныдан, бажарғаныдан, түшінгеніден, іпле алғаныдан қонықып, өмәл сақып кетеді. Мана шу хақиқи мотивациядыр. Икінші мотивация, ұша кімдендір қорққанлығы үшін, кімдендір тәмбиғларыны ешілмәсілігі үшін, кімдендір үсуден күлгенлеріні қоқламегенлігі үшін оқыш. Бұ, ұша негатив мотивация дейләді. Яғни, кім үшіндір? Баға үшін, отана ұрмәсілігі үшін, оқтушы бұрыларды қалыпты гәпірі ұрмәсілігі, зәқімәсілігі үшін оқыш. Ілімні огеннен кейін, баға огеннен кейін, оны жоғалып қалышыға алып келеді. Яғни ұмытылады ол білім. Хайатта шарты болмайдыған ілімге әйленеді. Шын үшін жүре көпшілік студентлер маған алдымға келеді, абитуриентлер айтышады ки, мәктепті яқшы оқыған мен, немекедір есімнен шығып қалады. Шында мен мотивация хақыда айтып беремін, яғни ілім сіз үшін болыш керек. Сіз оны неме қылышты білісіңіз керек. Фарзантыңызға хам ілімді неме қылышыны түсіндіріп берсеңіз ғана, ол ілімден рухатланып, іпле алғаннан құрсаң болып, қиын мехнатлардан қонықса ғана мотивация, яғни ирода мәлекесі, өзіні назарат қылыш, өзіні регуляция қылыш, өзіні ұндаш, қарар шығарыш, өзіге қарар шығарыш мәлекетлері шәкілләні барады. Яна бітті сауалға жауап берамыз. Енді компьютерді өтірішке Сайра Авезваге жауабым. Компьютерді өтірішке Аллахыда консультация қабарамын. Мені телеграм каналыда сауал бұдге өзшіз мүмкін. Хазір сауал бұд адресі сізге жөнәтілады, экранге қойылады. Мұнан ташқары менге 90-лік номерім 999-22-89. Бұны қам қазір сізге манашу вебинар ішіде мана адресларым берілады. Менге Аллахы дейсіз, неме үшін компьютерге орғанып қоғанлығы қақыды сұхбатлашу аламыз. Бұл қақта қам құрматли азиз отаналар ва ұстазлар мен сіләрге вебинар тарыла беремен. Боланы компьютерге орғанып қоген, телефонге бағланып қогенлік қақыда бұнге Аллахыды вебинар қы беремен. Сайора Авезова, сауалыз үшін рахмет. Бұл қақта Аллахыды сіз білен, фарзантыз білен ішлемақ үшіміз.
Instagram savoliga savoli. Bola ichidagi gapni chiqarib bera olmasa nima qilish kerak? Farzandingiz assalomu alaykum hurmatli Instagram qatnashchilari, sizlar bilan bundan keyin regular doimiy ravishda, ketma-ket ravishda farzand tarbiyasi, oila oilani ichki muhiti, nizolashish, oila boshqaruvi haqida ketma-ket vebinarlar o'tkazamiz va bolangizni ichki bola ichidagi bilimlarini chiqarib bermasa nima qila olish kerak, nima qilish kerak degan savolga javob beraman. Farzandingiz bilsa-yu javob bera olmasa, bu bilasiz bizning o'zbekchiligimizda jim uyat bo'ladi, jim uyat bo'ladi. Mehmonga boramiz, jim. Mehmonga hozir ketyapmiz, jim. O'sha joyda jim turishing kerak. Mana shu uyaltirish oqibatida farzand gapirish uyat ekan degan xulosaga kelib qoladi. Va maktabda ham hadib uyalaveradi. Uyalishni tagi ota-onani ichki xavotirlari. Eplomasang nima bo'ladi? Qilolmasang nima bo'ladi? Meni sharmanda qilib qo'yasan, meni uyaltirib qo'yasan. O'zi bajarolasanmi, yo'qmi degan farzandga qo'llab-quvvatlash emas, farzandga ichki xavotir berish orqali farzand gapira olmay qoladi. Endi nima qilish kerak? O'sha mana telefonlarda mana hozirgidek video olib, bola bilan o'yin o'ynab, ertaklar aytib, ayiqcha bor ekan, ayiqcha maktabga boribdi. Maktabda ayiqcha qo'rqib, uyalib, gapira olmay, keyin oyisini aytganlarini eslab, xuddi shu televideniyadagi o'sha yaxshi gapirganlardek gapirib yuboribdi degan ertaklar aytib berishingiz kerak. Bola mana shu ertaklardagi qahramonlar obraziga taqlid qilib, endi bu 8 yosh, 7 yosh bolalar haqida gapiryapmiz, taqlid qilib gapiradi. Endi 12-13 yoshdagi bolalarda 1 sinfdan to 5 sinfgacha ham qo'lini ko'tarib gapirmagan bo'lsa, ichidagi ichki bilimlarni chiqarib bera olmagan bo'lsa, unda psixolog bilan ishlashni taklif qilaman, chunki farzandingiz gapira olish xususiyatiga, sifatiga, o'sha bilimiga, biz buni kompetensiya deb aytamiz, kompetensiyaga ega bo'lishi kerak. Buning uchun esa farzandingizni bilan ishlashingiz kerak. Farzandga faqatgina o'qi, o'qi, aytib ber, bugun aytib bermasang o'qituvching urishyapti, men ota-onalar majlisida uyaltirib qo'ydi, hamma javob berar ekan, sani bahoying yo'q ekan degan bolani yana ham qattiq ezib tashlash to'g'ri yo'l emas. Keyingi savol. Qizim 6 yosh, ko'p xafa bo'lib qoladi, o't bo'radi, birpasdan xafa bo'lib qovuradi, soddaligidan aldanib qoladi. Endi mana qarang, qizim 6 yosh deyaptilar, juda aldanib qoladi degan gaplar gapiryaptilar. Bola aldanib qolmaydi. Bu sizning ichki qo'rquvingiz, hurmatli ota-ona. Bola dunyoga kirib muloqot qilishni boshlaydi. Bir aldanib ko'radi, keyin o'zini to'g'rilab oladi, keyin aldamaslikni o'rganadi, bir urushib qoladi, keyin urushgandan keyin qayta yarashib olishni o'rganadi, o'zini fikrlarini bayon qilishni, to'g'ri bayon qilishni o'rganadi. Bu bilimlarni ota-onasiga kelib bildiradi. Ota-ona bunga negativ ma'lum negativ munosabat qilsa, mana sen uyalib qolding, sen ayta olmading, seni aldab qo'yishdi degan munosabatlar bo'lsa, bola endi ota-onasiga hech narsa aytmaydigan bo'lib qoladi. Shuning uchun bu школьный тревожность, ya'ni maktab xavotiri, umuman bola xavotiri degan mavzuga kirib ketib qoldik. Bu farzandingizni tarbiyalashda sizda ichki xavotir bor. Ana shu o'zingizdagi ichki xavotirni ketkizsangizgina bolangizni to'g'ri qo'llab-quvvatlay olasiz. Yana YouTube
kanaliga qaytamiz va YouTube-dagi Facebook-dagi savollarni ham o'qiymiz. Hozir biz YouTube kanalidagi hammasini emas, lekin mana shu webinar tugagandan keyin men alohida hamma savol berganlarga javob beraman. Hozir esa umumiy, ya'ni qaysi savol ko'p takrorlangan bo'lsa, o'sha savollarga javob berib o'taman. Shodiya Azizovadan savol. Assalomu alaykum. Mening ikkita o'g'lim bor. Ular ko'p tortishib qoladi. Yaxshi gapirib, misollar bilan tushuntirdim. Xo'p deydi, yana esdan chiqib ketadi. Nima qilsam bo'ladi? 13 va 11 yoshda. Bu maktab motivatsiyasiga taalluqli savol emas ekan, ammo aytmoqchiman, bolalarni tortishi ularni bir-biriga bo'lgan raqobati, ularni bir-biriga bo'lgan hamkor emas munosabatiga borib taqaladi. Farzandlaringizni raqobatdanu undoq qil desan qilolmading degan yoshligidan tarbiya yoki boshqalarga o'rnak qilib ko'rsatish, boshqalarni farzandingizga o'rnak qilib ko'rsatish aka va ukaning orasidagi raqobatga kelishmasligiga ham olib keladi. Shuning uchun bolalarni bir-biriga do'stona, bir-biriga do'st qilib tarbiyalash kerak. Bunda bir-birini yaxshi taraflarini, bir-biriga foyda bo'ladigan taraflarini, bir-biridagi kuchli taraflarni hurmat qilishdan boshlashingiz kerak. Ma'ruza qilib, ana kimkasilar, uyat-ku bu urushlaring degan narsa bolaga ta'sir qilmaydi. Endi motivatsiyaga qaytamiz. Motivatsiya 5 xil motivatsiya darajalari bor. Birinchisi, bola o'zi xohlab maktabga boradi. Maktabda hamma darslarda aktiv qatnashib, maktab darslarini o'zi xohlab, o'zi ko'zlari yonib, maktabni sog'inib, maktabdagi hamma o'quvchilar, o'qituvchilar bilan o'quvchilar va o'qituvchilar kollektivi bilan chiqishib o'qiydi. Bu eng yuqori motivatsiya deyiladi. Bolaning eng yuqori motivatsiyasini asosida kommunikatsiya yotadi. Ya'ni o'rtoqlari va ustozlar bilan chiqishish qobiliyati, emotsional intellektni balandligi yotadi. Undan keyingi motivatsiya yaxshi motivatsiya. Endi juda kuchli motivatsiyada bola maktabdan masalan kanikulga chiqqan taqdirda ham qachon maktabim ochilar ekan deb sog'inadi maktabni. Maktabni tezroq ochilishi haqida o'ylaydi. Maktabni dagi o'sha o'rtoqlarini, dars jarayonini, ilmlarni qo'msiydi. Bu yuqori motivatsiya. Endi o'rta yaxshi motivatsiyada bola maktabda yaxshi o'qiydi, hamma bilan chiqishadi deb ayta olmaymiz. Ba'zida fanlardan ustozlar bilan chiqishadi, ba'zi fanlardagi ustozlar bilan chiqisha olmaydi. O'rtoqlari tanlangan bo'ladi, hamma bilan chiqisha olmaydi. Bu motivatsiya ham bolani yaxshi o'qishiga, yaxshi ilm olishiga sababchi bo'ladigan motivatsiyadir. Umuman olganda motivatsiyani asosi ota-onadan, ya'ni ota-onani maktabga bo'lgan to'g'ri munosabatidan birinchi poydevori qo'yilgan bo'lsa, ikkinchi poydevorini maktab muhiti va maktab muhitidagi ustozlar ikkinchi poydevorni qo'yishadi. Ya'ni ustozlarni bolalarga do'stona munosabati, bolalarni yaxshi ko'rishi, bolalarni maktabdagi bolalarni bir-biriga solishtirmasligi, urushmasligi, ularni tushuna olishi, ustozni hatto ikki olgan bolani ham tushuna olishi bolaga ichki kuch beradi. Va mana shu joyda Pigmalion qonuni haqida aytib beraman. Bir maktab motivatsiyasi haqida eksperiment qo'yilgan. Bir maktabga psixologlar borishadi-da, maktabdagi hamma bolalarni iqtidorini aniqlaymiz deb 10 ta bolani yig'ishadi. 10 ta bolalardan 6 tasi ikkinchi bolalar,
o'shalardan yana 2-3tasi to'g'ri oladigan, ucha oladigan bolalar va ulardan yana 1-2tasi aloqachi bolalar bo'ladi. Shunda hali 2-chi bolalarni ota-onalari va ustozlar: "A bu 2-chi bolalar bo'lsa, a bularda qanaqa iqtidor bo'lsin? A buni otasini ham bilaman, akasini ham bilaman. O'zini 6 yildan beri o'qitib odam qila olmadik. Qanaqa qilib bu psixologlar buni iqtidorli dedi ekan?" deb hatto maktabdagi ustozlar kelib psixologlar bilan talashishadi. Hattoki ota-ona kelib, "Meni bolamda qanaqa iqtidor bo'lishi mumkin? O'qituvchilari 6 yildan beri bola 2-chi deydi. O'zim ham hech narsani epla olmadim. Maktabda yaxshi o'qimadi" deganda psixologlar o'zi gapini qaytib olmaydi. "Yo'q, bolangiz juda ham iqtidorli" deydi. Va bolalarni yig'ib, "Sizlar mana shu maktabning eng iqtidorli bolalar ekansizlar" deganda haligi 2-chi bolalar: "Bizning ichimizda iqtidor bor ekan, talant bolalar ekanmiz. Biz o'shani isbotlashimiz kerak, uyaltirib qo'ymasligimiz kerak" deb o'ziga ishonch paydo bo'ladi va eksperimentni oxiri shu bilan tugaydiki, ana shu 2 olgan bolalar qisqa muddat ichida yaxshi bilimlarga ega bo'lgan bolalarga aylanadi. Endi hammada ham shunaqa bo'ladimi? Savol. Yo'q, ba'zan xotirasizda muammoli xotira muammolari bor bolalarda bunaqa bo'lmasligini bilib turibsizlar. Psixologik rivojlanish ZPR deb ataymiz, zadershka psixikal razvitie. Psixik rivojlanishni, aqliy rivojlanishni ortda qolishida, ko'p kasal bo'lishda va ba'zi bir ruhiy holatlarda, depressiya, bola depressiyalarida ham bu qo'llab-quvvatlash ishlamasligi mumkin. Ammo sog'lom ruhiyatda agar bolani xotirasi yaxshi bo'ladigan bo'lsa, 100% bola xuddi mana shu Pigmalion qonunidagi eksperimentdagi bolalar qanchalik aloqachi bo'lib ketishgan bo'lsa, sizning ham bolangiz xuddi shunaqa aloqachi bo'lib ketishi, bilimli, bilimdan rohatlanib o'qiydigan bolaga aylanishi muqarrar. Bu qonun, Pigmalion qonuni dunyoni larzaga keltirdi. Ya'ni agar bolalarga ishonch bera olsak, bolalarni haqiqatdan uni tushunib, uni ichki dunyosiga do'stlashib, farzandni ichki qobiliyatlarini, ichki resurslarni ochib bera olsak, iqtidorsiz o'qimaydigan bolani o'zi yo'q ekan. Endi motivatsiyaning 3-chi darajasi haqida aytib o'taman. Motivatsiyaning 3-chi darajasi bu maktabga boshqa narsa uchun keladi. Ya'ni bola maktabga faqat o'qishga kelmaydi. Ya'ni boshqa uydan bezor bo'lib maktabga keladi. Maktabga kelishidan sabab o'ylagani keladi. Maktabga kelishidan sabab qaysidir bir maktab bufetidagi ovqatlar yoqqanligi uchun keladi. Va bunday bolalarni o'qishga qiziqtirish uchun bir sistemali munosabat bildirish kerak. Motivatsiyani 5-ta darajasi bor dedik. Hozir bu 5-ta darajasini hammasini aytib o'taman. Ungacha yana 1-2 savolga javob bermoqchiman. Umid Ibragimov, assalomu alaykum, Tojikiston. Assalomu alaykum, hurmatli Tojikistondagi o'zbek qardoshlarimiz. Assalomu alaykum. Juda ham xursandman meni Tojikistondan ham kuzatayotganingiz uchun. Bu joyda motivatsiyaga bog'liq emas savollar ham bor. Ya'ni assalomu alaykum, qizim 12 yosh, to'lichadan kelgan. Shunga ozishi uchun, qornini ham yo'qotish uchun qanday maslahat berishimiz mumkin? Bola semizligi haqida ham webinar qilib beraman. Bolani passiv agressiyasi, ya'ni bolaga dunyo yomon. Sen dunyoda qo'lingdan hech narsa kelmaydi. Qo'rq.
kimdir senden defterinden kucurup alırdı. Kimdir sana aldıydı. Ustazın pas baha koyardı. Başkalar üstünden kulardı. Degan münasebet bolani o'z orzularining voz kechishiga olib keladi. Ya'ni dunyoga qaraydida, dunyo o'zi shunaqa yomon bo'lsa deydi, men nima qilaman deydi, harakat qilaverib deydi. Orzularidan kechib boshqalar aytganini qilib, tinchgina yurgani ma'qul emasmi deydi. Va mana shu bolalarda semizlik kuzatiladi. Bu bolani agar 12 yoshda agar unda modda almashinuv o'zgarib semirib ketgan bo'lsa, bolalar diabetni bo'lish ehtimoli ham kuchli, shuning uchun siz bizning psixologlar jamoamizga olib keling. Bizni yangi manzilimiz, filial manzilimiz, asosiy manzilimiz Fruzovskiy Targ'ov sentrida Toshkentda, filial manzilimiz esa filial manzil Chilonzor Integro biznes markazining ichida joylashganmiz. Hozir sizga adres beriladi. Telefon raqamim 90-39-22-89. Bizga murojaat qiling. Farzandingizni jussasi, semizligi, modda almashinuv buzilgan holati bilan ishlab beramiz. Savollar juda ham ko'p. Bularning ichida faqatgina mana shu mavzuga bog'liq mana shu mavzuga bog'liq savollarga javob berishga harakat qilyapman, ammo har bitta savolni o'zimni nazarimga olib qo'yganman, ya'ni sizlarni hurmatli ota-onalar qanaqa yana savollar qiziqtiradi degan o'zim uchun bir javon qilib qo'yganman, ya'ni bolalar semizligi haqida ma'ruza qilib berishim kerak ekan. Bolalar semizligi haqida alohida sizlarga webinar qilib beraman. Buning uchun Zoom'dagi bizni kanalimiz bor, Zemis Ahmedova Zoom'da degan kanal bor. Shu kanalga ulaning, Telegram kanaliga va bolalar semizligi haqida alohida sizlarga webinar qilib beraman. Bu webinarni o'sha bola karantinda uzoq payt o'qimaganida hamda internet orqali o'qishga majbur bo'lganida internet o'yinlariga, internetga o'sha kompyuterdan boshqa o'qishdan boshqa nima deydi, maqsadlar uchun kirib ketganligini ko'rib ota-ona battar ham qiynalyapti hozir. Nima qilish kerak degan savollar ota-onalarimizni biroz qiynab qo'ygan bo'lishi mumkin. Agar farzandingiz avvallar yaxshi o'qiganida va birdaniga o'qimay qo'ygan bo'lsa, demak qandaydir psixologik muammolar bor. Bu muammolarga alohida ishlaymiz. Agar farzandingizda o'sha o'qish avvaldan yaxshi bo'lmagan bo'lsa, ayniqsa karantin paytida o'qimagan paytida undan ham o'qishiga qiziqishi yo'qolib ketgan bo'lsa, bu haqda ham sizga sababini topib berishimiz kerak. Ya'ni maktabda qanday muammolari bor, qanday ichki nizolari bor, o'rtoqlashishda qanaqa farzandingizda muammolari bor. Shu ham o'qimaslikka, farzandingizni maktabga borgisi kelmay, ich-ichidan qiynalib ketishiga maktabga bir sovuqqonlik bilan xafa bo'lib, ko'ngli to'lmasdan ustozlarini o'sha tanbehlari joniga tegib ketib, bolalar depressiyasiga tushib qolgan holatlarda ham biz yordam bera olamiz. Umuman o'sha bolam yaxshi o'qishi uchun nima qilaman? Nima qilishim kerak? Qanday motivatsiya berishim kerak degan savol juda ham keng qamrovli. Avvalo buning sababini topishimiz kerak. Siz aziz ota-onalarga, siz aziz ustozlarimizga psixolog sifatida nima sabablarni topib berishingiz kerak va shundan keyin sizning oilangiz, sizning farzandingiz, sizning farzandingizni o'qishga qiziqishiga alohida algoritm tayyorlab beramiz va agar xotirasi yaxshi bo'lsa
100% maktabga qiziqishi shakllanadi. Psixolog bilan ishlashni juda ham foydali taraflari ko'p. Biz ishimizga javob beramiz. Farzandingiz o'qimayotgan bo'lsa, nimaga o'qimayotganligini testlar orqali top beramiz. Sizni noto'g'ri munosabatingiz, noto'g'ri motivatsiyalaringizni o'zgartiramiz. Farzand bilan farzandni o'qishiga qo'llab-quvvatlash, qo'shimcha adabiyotlar o'qishiga qo'llab-quvvatlash sistemasini bitta sistema boshqa bir oilaga, boshqa bir farzandga to'g'ri kelmasligi mumkin. Lekin biz sizga shunaqa bir yo'nalish topib beramizki, bu sizning va yana sizning farzandingiz oilangizni ichidagi muammoni yechib chiqishga xizmat qiladi. Yana savollarga o'tamiz. O'g'illarim 4, 9, 11 sinfda o'qishadi. Dars qilishni xohlashmaydi. Kompyuter, telefon, telefon o'ynashadi. Oldin maktabda yaxshi o'qishgan, borgisi kelmay qoldi. Borgisi kelmay borishadi. Nima demoqchiman? Farzand maktabga nimaga borgisi kelmayapti? Uydagi muhit maktabdagi muhitdan ko'ra farzandga qulay. Farzand maktabga borsa, bir qanaqadir bir vazifalar, jamiyatning ichiga kirib, sotsial muhitdagi o'zini o'rni egallashi kerak. O'zini tan oldirish kerak, o'rtoqlar topish kerak, ustozlarni oldida mas'uliyatli bo'lish kerak. Uydagi muhit esa farzandni mas'uliyatli bo'lishiga, farzandni oldiga maqsad qo'yishiga yo'naltirilgan emas. Ya'ni farzand telefon ixtiyoriga, kompyuter ixtiyoriga, televizor ixtiyoriga berib qo'yilgan. Endi ota-ona biron narsa taklif qilmasdan turib, meni farzandim telefon o'ynaydi, meni farzandim kompyuterda o'yin o'ynaydi, meni farzandim televizor ko'radi. A siz masalan bitta odamni ovqatini olib qo'ysangiz, qorni och bo'ladi. A unga biron narsa taklif bermasangiz, keyin nimaga u telefon o'ynaydi? Nimaga u kompyuter o'ynaydi? Nimaga u televizor ko'radi deysiz? Qorni och odamga biron bir taklif berish kerak-ku. Farzandga berayotgan taklifingiz o'sha qiziqarsiz 10 yildan keyin foydasi tegadigan o'qish o'qi qiynat deyapsiz. Lekin ana shu o'qishdan farzandga bir rohatlanish paydo bo'lishi kerak. Uning uchun qaysi fandan u rohatlanadi? Qaysi fandan mazza qilib dars qiladi? Chizmachilikmi u, rasm chizishmi u, fizkulturami u, ashulaytishmi u, matematikami u, shu bitta joyini ushlab olishingiz kerak. Qaysi fandan bolangiz qiziqadi maktabga, o'qishga, yozishga, chizishga, qaysi fan? Ana o'shanga kirib, o'sha fanga urg'u berish kerak bolaga. Ya'ni eplay olmaydigan faniga emas, eplay oladigan fanga urg'u berish kerak. Chiqisha olmaydigan ustozga emas, chiqisha oladigan ustozi bilan o'sha fanga urg'u berish kerak. Va farzandni muammolarini, ichki dunyosidagi muammolarini ota-ona yechish kerak. Meni qizim ikki olib kelgan ekanda, oyijon, men ikki oldim dedi. Keyin men urushmaysizmi meni? Yo'q, urushmayman desam, nimaga urushmaysiz dedi. Sen ikki olganingdan xafamisan? Desam, xafaman dedi. Nimaga ikki olganingni bilasanmi? Desam, ha, bilaman, bizni sinfimizdagilar hammaga ikki qo'yishdi dedi. Unda kim bo'lsa sen urushmayman dedi. Nimaga urushmaysiz deganda, shu ikki bahoni tuzatish niyating bormi? Desam, albatta, o'sha bu nohaq qo'yildi va nohaq qo'yilsa ham men mana shu bahoni to'g'irlash niyatim bor dedi. Unda men nimaga sen urushishim kerak? Bu jarayon bu. Baho bu qanchalik harakat qilishingni belgisi. Demak, ikki qo'yilgan bo'lsa, bu yana
80% harakat qildigani, 20%gina bor yo'g'i biron narsa bilasan degani. O'qituvchingni senga bergan imtiyozi 80% mandan so'ragin. 80% men senga kerakman. 80% yana imkoniyating bor yaxshi deishiga degan narsa ikki ham yomon baho emas. U sen ustingda ishlashing uchun aytilgan gapdir deganimda qizim xursand bo'lib ketdi va ertasi kuni kelib oyjon, meni bir o'rtog'im adasi urushibdi, bir o'rtog'imni onasi yig'labdi, bir o'rtog'im o'zi yig'labdi. Nimaga desam, ikki olganligi uchun. Siz to'g'ri tushuntirib berdingiz. Men o'rtoqlarimga to'g'ri tushuntirib berganimda o'rtoqlarim qani edi, bizni ham shuna qo'llab-quvvatlashsa deyishdi degandi. Ya'ni sizlarga ham shunaqa taklifim bor. Farzandingizni qo'llab-quvvatlash bilangina, qo'llab-quvvatlash bilangina, uni hurmat qilish bilangina farzandingizni qo'ldan keladigan imkoniyatlarni tahlil qilish bilangina motivatsiya berish mumkin. Xo'p. Guli Norboyeva haqida Guli Norboyevadan savol, depressiya va nevrozlar haqida ham vebinar qiling. Xo'p, albatta. Depressiya, nevrozlar haqida ko'p vebinarim bor, 10tadan ortiq vebinarim bor, darslarim bor, ammo yana vebinar qilib beraman. Bolalar depressiyasi haqida vebinar qilib berish kerakligini tushundim. Hozir savollarga qarab, bolalar depressiyasi kasallikka olib boradigan, bolani o'qimay qo'yishiga, bolani o'zidan o'zi qafa bo'lib ketishiga, o'zini yomon ko'rib ketishiga hamma joydan yengilib nima deydi, bir qiziqishi qolmaydi, kayfiyati yo'q bo'lib yurishiga olib keladigan bolalar depressiyasi. Bu juda og'ir holat bola uchun. Bu haqda ham vebinar qilib berishim kerak ekan, buni ham tushundim. Zulxumor Yaqubovna, assalomu alaykum. Salom, meni bolam institutga o'qishga kirdi, lekin o'qishni xohlamayapti. Unda atrofdagilar bilan muammola layoqati yo'qolib boryapti. Mas'uliyatsizlik rivojlanib boryapti. Sizni qabulingizga onlayn yozib, onlayn suhbat o'tkazsa bo'ladimi? Ha. Men Amerikaga, Koreya, Rossiya, Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston yana bitta joy bor. Men nimagadir o'sha ko'p konsultatsiya kelyapti. Yakutiya, Yakutiyaga ham konsultatsiyalar so'rashyapti. Va Qozon. O'sha Qozonda ham o'zbeklar ko'p ekan, o'sha yerlarga ham onlayn konsultatsiya qilaman. Meni onlayn konsultatsiyalarimga yozishingiz mumkin. Sizga telefonimni Telegramda savol bot, Instagram orqali, Facebook ijtimoiy tarmog'idagi messenger orqali murojaat qilishingiz mumkin. Telefon raqami 90-39-22-89. Sizni farzandingizni institutga kirib nimaga o'qimayotganligini ishlab beramiz va farzandingiz bilan urushmaslikni, farzandingiz bilan tortishmaslikni, u bilan suhbatlashishni taklif qilamiz.